Kanada referendumlar tufayli Rossiyaga yangi sanksiyalar kiritadi. O'tkazilgan referendumlar natijalari. AQSh elchixonasi amerikaliklarni zudlik bilan Rossiyani tark etishga chaqirdi. Vladimir Zelenskiy referendumlardan olinsa Putin bilan muzokaralar o'tkazmasligini aytdi. Farg'onadagi ichki ishlar boshqarmasi xodimlarining zo'ravonligiga izoh berildi. Assalomu alaykum. Kunyakunida Daryo.uz jamoasi bugunning eng muhim voqealaridan sizlarni xabardor etadi. Kanada, Donetsk va Lugansk xalq respublikalari, Xerson va Zaporojye viloyatlaridagi referendumlar tufayli Rossiyaga yangi sanksiyalar kiritadi. Bu haqda mamlakat bosh vaziri Jastin Trudeau ma'lum qildi. Siyosatchining qo'shimcha qilishicha, Kanada va uning xalqaro sheriklari Ukrainani o'z hududiy yaxlitligi va suvereniteti uchun kurashda bundan keyin ham qo'llab-quvvatlashda davom etadi. Ukraina hududidagi referendumlar yuzasidan xuddi shunday pozitsiyani Yevrokengash rahbari Charles Michel ham bildirgan edi. Soxta referendum, soxta natijalar. Biz unisini bunisini ham tan olmaymiz deb yozgan edi u Twitterdagi sahifasida. Eslatib o'tamiz, Rossiya tarkibiga kirish haqidagi referendumlarda ovoz berish 27 sentyabr kuni yakunlandi. 28 sentyabr kuni ertalab Donbas saylov komissiyalari ovozlarning 100% ko'rib chiqilganidan keyin referendumlar natijalarini e'lon qildi. Ularning aytishicha, Lugansk xalq respublikasi saylovchilarining 98.42%, Donetsk xalq respublikasi elektoratining 99.23%, Zaporojye va Xerson viloyatlari bosib olingan hududlari aholisining esa tegishli ravishda 93.1% va 87.5% Rossiya tarkibiga qo'shilishini yoqlab ovoz bergan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Lugansk xalq respublikasi va Xerson viloyati rahbarlari Putinga murojaat qilib, Rossiya tarkibiga qabul qilishni so'ragan. AQShning Moskvadagi elchixonasi Rossiyadagi vatandoshlarga murojaat qilib, zudlik bilan mamlakatni tark etishga chaqirdi deya xabar bermoqda Kommersant nashri. Diplomatik vakolatxona ma'lum qilishicha, Rossiyada e'lon qilingan qisman safarbarlik tufayli qo'sh fuqarolikka ega odamlar armiyaga chaqirilishi mumkin. Hozircha tijorat safarlari uchun cheklangan imkoniyatlar mavjud bo'lib turibdi, deyiladi elchixona xabarida. Avvalroq esa Estoniya, Polsha va Bulgariya tashqi ishlar vazirliklari o'z fuqarolaridan Rossiya hududini tark etishni so'rab bayonotlar tarqatgan edi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy referendumlardan olinsa Putin bilan muzokaralar o'tkazmasligini aytdi. Bu haqda u Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi majlisida video aloqa orqali so'zlagan nutqida ma'lum qilgan. Ayni vaziyatda Ukraina hukumati harbiy holat tugagunga qadar Rossiyaga tovarlar eksportini butunlay taqiqladi. Ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona viloyatida 2 nafar ichki ishlar boshqarmasi xodimi fuqaroni avvaliga bo'g'ib, so'ngra tepkilagani ko'ringan video tarqalgan edi. Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati rahbari Shohruh Qiyosovning ma'lumot berishicha, voqea yuzasidan sud qarori ham chiqqan. Mazkur jinoyat ishi 2022-yilning 23-avgust kuni jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyati sudida apellyatsiya tartibida ko'rib chiqilib, xodimlarning harakatlarida jinoyat alomatlari yo'q deb topilgan va oqlov hukmi chiqarilgan. Siz bilan Daryo kundaligida Oysanam Bulomjonova bo'ldi. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring.